Mana obyektimizda kecha ko'rganlaringda poli bilan endi boshladik, грунтовка binolar qo'ydik. Mana xudoli sistemalarni boshladik. Gidroizolyatsiyamiz qurgan ekan. Xudo xohlasa, belbog'larni ham ko'pincha asta sekin katta obyektimiz. To'rtinchi qatordan xudo xohlasa tugatdik. Endi beshinchi qatoriga xudo xohlasa 700% tugaganini sizlarga tashlayman. Ko'rib baho beraverasizlar.